Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, charchab qolmaysizlarmi? Kattagina tanaffusdan keyin, ya'ni 3 haftadan keyin nihoyat yana video qo'yamiz. Bugungi videomizda Xudo xolasa sizlar bilan Mi 9T yo'lmasam Redmi K20 haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin bitta kichkinagina ma'lumot etmoqchiman. Videoni oxirigacha ko'rishingizni maslahat beraman, sababi shu paytgacha qilmagan ishimni bugun qilmoqchiman, ya'ni 14-martda ochilgan bo'lsa mani kanalim. Shu paytgacha hali biror marta hatto Google Shop'ni ham aksiyaga qo'ymaganman. Bugun aksiya e'lon qilmoqchiman. Aksiyada qatnashish shartlari va nima YouTube'ga nima qo'yilgani haqida videoni oxirida batafsil bilib olishingiz mumkin. Demak, Xudo xolisa endi telefonni ochishga o'tamiz, unboxing qilishni boshlaymiz. Telefonni korobkasi qora rangda, chiroyli ishlashgan, mustahkam ishlashgan. Ya'ni kargodan yuborishganda ham telefonga zarar yetmaydigan qilib ishlashgan telefonni korobkasini ochish ham sal qiyin. Xo'p, bu telefonni menimcha har doimgidek hujjatlari, telefonni chiholi va albatta qo'rtursili vilka bo'ladi telefonda. Bu telefonni dokumentlari, 9 ta haqida to'liq ma'lumot va garantiyaning talon berilgan va bu telefonni chiholi, ya'ni qo'lga ushlashga yoqimli bo'lgan plastik chihol va korobkada navbat telefonga keldi. Telefon haqida batafsil keyinroq gaplashamiz. Ungacha chexolni kiygizib qo'yay. Mana ko'rasiz, cho'tki turadi chexol. Juda ham yarashyapti o'ziga. Va telefonni aksessuar bilan ajratib turgan qanaqadir qog'oz, menimcha bu ortiqcha makulatura, boshqa narsa emas. Va bu yerda 18 vatli quvvatlagich. Telefonni quvvatlagichi 18 vatli va USB Type-C 3 chiqadi. Ya'ni u yoqiga Type-C 2 uyat bo'ladi, sharmandagarchilik bo'ladi. Type-C 2 ni qo'ysa bu yoqiga. Ko'rib turibsizlar, korobkamiz bo'mbo'sh, boshqa hech narsa qolmadi. Bizga bular aksessuarli video davomida deyarli kerak bo'lmaydi. Endi faqat sizlar bilan telefon haqida gaplashamiz. Telefonni dizayni menga yoqqan tarafi, bitta qo'lda ushlashga qulay. Telefonni o'lchamlarini ekranda ko'rib turibsizlar. Katta bo'lsa ham telefon o'lchamlari, lekin qo'lga ushlashga qanaqadir qulay. Kompaniya buni yechimini topgan, ya'ni telefonni orqa tarafini yedirib olgan. Shunaqa desam, qo'polroq bo'ladi, lekin tushunarli bo'ladi. Yedirib olganining hisobiga qo'lda ushlashga qulay telefon. Telefonni ranglariga keladigan bo'lsam, qizil, ko'k va carbon black degan, ya'ni karbon sifatida qora ranglari bor, lekin bu yerda karbon materialdan foydalanilmagan. Orqa va old tarafi shisha, old tarafini himoyasi Gorilla Glass 5. Ko'rib turasizlar, telefonni videosini ham ko'rasizlar, o'zining tasviri ham. Va telefonni tepa qismida kamera bor, ya'ni kamera chiqadi va 3.5 mm'lik audio jack va mikrofon joylashtirilgan tepa qismida. Telefonning yon o'ng tarafida ovozni baland past qiladigan knopka va blokirovkani knopkasi juda ham chiroyli joylashtirilgan, ya'ni rang tanlashda kompaniya adashmagan, xato qilmagan, qizil bilan qora odam alayhissalom davridan beri yaxshi chiqishadi, yaxshi kelishadi bir-biri bilan. Va ko'rasizlar, kameraning chetiga ham qizil rang berib olgan, uyg'unlashtirilgan, ya'ni qizil bilan qora uyg'unlashtirilgan va juda ham chiroyli narsa kelib chiqqan buning oqibatida. Telefonni chap tarafi bo'mbo'sh, hech narsa yo'q, futbolni maydon bo'yapti bu yog'i. Va telefonni tek qismida dinamik joylashtirilgan, mikrofon quvvatlaydigan joy va sim kartani qo'yish uchun joy. Buni hozir ochib ko'ramiz. Ikkita nano sim karta uchun joy bor, fleshka uchun joy yo'q. Demak, telefonda telefonga micro SD qo'yib foydalana bo'lmaydi. Telefonni bor xotirasidan foydalanishga majbursiz, uni kattalashtira olmaysiz. Buni joyiga tiqib qo'yamiz va videoni davom ettiramiz. Telefonni ekranini o'lchami 6.4 dyum, ya'ni sal kam 6.4 dyum, 6.39 dyum tashkil topadi. Telefon ekrani AMOLED ekran. Piksellarning soni 1080 ga 2340. Super AMOLED emas, AMOLED. Super AMOLED piksellar soni sal yana ham ko'proq bo'ladi va 1 mm ga joylashgan piksellarning soni 403, ya'ni PPI 403 telefon ekrani. Orqa tarafini ham ko'rib turibsizlar. 3ta kamera usmus joylashtirilgan, o'rtaga joylashtirilgan. Mi 9 ni ko'rib chiqqaningizda esingizda bo'lsa, kamera ham juda ham noqulay tarzda joylashtirilgan, chunki Note 7 da ham bor bu muammo, Redmi 9 o'zida ham bor. Telefonni orqa tarafi bilan yerga qo'yganingizda zazor paydo bo'ladi. Kamera bo'rtib turganining hisobiga yerda turganda qimillab turadi. Bu telefonga albatta zarar berishi mumkin. Bu telefonda o'sha muammo yo'q, Xudo xolisa. Endi telefonni ichki xususiyatlariga o'tsak bo'ladi bemalol. Telefon zavoddan Android 9 bilan chiqqan. Buni yangi versiyasi, Android yangi versiyasi chiqqanda bemalol yangisini o'rnatib olsangiz bo'ladi. Va telefonni protsessoriga 8 yadrli Snapdragon 730 javob beradi. Video kartasi Adreno 618. Biza shu PUBG Mobile hozirgi kundagi eng ommabop o'yinlardan bittasi, razmeri, ya'ni sig'imi jihatdan eng katta bu o'yinlardan bittasi bo'lgan PUBG Mobile o'ynab ko'rganimizda
telefon grafikasiga umuman gap yo'q, o'zingiz ham ko'rib turibsizlar. O'yinni grafikasini ochib berishi gap yo'q. Bir soat o'ynagan bo'lsam, telefon deyarli umuman qizmadi. Pastiy qizmadi. Ya'ni Wi-Fi rejimda, radio blok umuman ishlamagan holatda telefon qizmadi. Va shu 1 soat davomida sarflagan quvvati 17% va YouTube'da yarim soat davomida ko'rganda bor yo'q oz etsam siliga ham kulgili eshitiladi. Atigi 4% quvvat sarflaydi yarim soat davomida YouTube'da telefon Wi-Fi rejimda. Telefonni batareykasiga kelamiz endi. Telefonda 4000 mAh'lik batareyka o'rnatilgan. Quvvatlanish tezligini aytaman, necha soatda necha foiz bo'lishini sinab ko'rdim. 1 soat davomida 2% dan 65% ga ko'tarildi telefonning quvvati va to'liq quvvatlanish uchun 2 soat 3 daqiqa sarfladi telefon. Endi telefonni xotira turlariga keladigan bo'lsak, telefonda faqat 64 va 128 GB versiyasi bor va tezkor xotirasi 6 GB. Boshqacha versiya yo'q. 128 ni maksimal 128 dan foydalanishingiz mumkin. Ya'ni telefonga microSD qo'yib foydalanib bo'lmaydi, uni boya ham aytdim. Telefonda NFC bormi? Telefonda va nihoyat Mi telefonlari ham NFC qo'yishni boshlashdi shu paytgacha. Deyarli hech qaysi modelda bo'lmas edi 2019-2018 yil oxirlarida ham Xiaomi telefonlarida NFC va IP68 bo'lmas edi hech qachon. NFC ga o'tishdi, IP68 hozir ham meni bilishimcha hech qaysi modelda yo'q. Telefonda IP68 yo'q, ya'ni suv va changdan sertifikatlangan himoya hech qaysi yo'q, ya'ni hech qaysisi yo'q. IP68, IP63, IP57 hech qaysi yo'q. Faqatgina ehtiyot qilishingiz kerak, suv va changdan telefon juda ham qo'rqadi suvdan. Xo'p, telefonni dinamikini sinab ko'ramiz. Bu yerda mono dinamik qo'yilgan, ya'ni stereo emas, mono. Ovozi baladigan. Dinamikdan chiqayotgan ovozni o'zingizlar eshitib ko'rdinglar, mono dinamik qo'yilgan, bu yerda stereo emas. Va basla ham o'zini joyida, ortiqcha shum yo'q ovozda. Normal narxiga nisbatan yomon emas desa bo'ladi telefonning dinamik haqidagi xulosaga. Endi telefonni kamerasiga navbat yetib keldi. Telefonni kamerasidan olingan tasvirlarni, kechasi olingan tasvirlarni, kunduz olingan tasvirlarni va rasmlarni ko'rishingiz mumkin. Kameraga o'zingizlar baho berasizlar. Telefonda aytib o'tdim, 3 ta kamera o'rnatilgan. Telefonni kamerasiga keladigan bo'lsak, ya'ni videoni tiniqlik darajasiga keladigan bo'lsak, telefon 4K rejimda sekundiga 30 ta kadr oladi. Va Full HD rejimda sekundiga 30 ta, 60 ta, 120 ta, 240 ta va 960 tagacha sekundiga kadr ola oladi telefonning kamerasi bemalol. Bu yordamida bemalol telefonda slow motion videolarni qilsangiz bo'ladi. Bu albatta qulaylik. Telefonda 20 megapiksel selfie kamera o'rnatilgan. Selfie kamerasi diafragmasi 2:2. Mana telefonda olingan 4K rejimda olingan kadrlarni o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Telefonda stabilizator bormi degan savolni javobini hozir yugurib ko'rib topamiz sizlar bilan. Stabilizator bo'lmasa ham mana telefonni ekran qattiq qimillab ketmadi. O'zingizlar guvohingiz bo'lgandek, lokillab yugurdim ko'chaning o'rtasida. Mana shunaqa gaplar o'rtoqlar telefonning kamerasi haqida. Tunda olingan kadrlarni birozdan so'ng ko'rishingiz mumkin. Endi telefonni qulflash, ya'ni himoya tizimiga navbat keldi. Nastroykaga kiramiz va
barmoq izi skaneri va yuzni och funksiyasini xudo xolasa sinab ko'ramiz. O'zi bekordan bekorga AMOLED display qo'yilmagan, chunki bilasizlar, Xiaomi doim IPC ekrandan foydalanib keladi, lekin IPC ekranni tek qismiga barmoq izi skanerini joylashtirib bo'lmaydi. Telefon matrisasining sal qalinligini hisobiga. O'shaning uchun AMOLEDdan foydalanishga majbur bo'lgan bizani o'ylab degan joy yo'q bu yerda. Eshikdan chiqib ketganimiz shu narsa ham. Demak, barmoq izi skanerini qo'yib bo'ldi. A12ga o'xshab mazgin taqillatmadi bu yerda. Va ochilishi ham juda ham tez. Zo'r. Endi barmoq izi skanerini sinab ko'rdik. Sizlar bilan endi yuz ochish funksiyasini sinab ko'ramiz. Davar deysa deyapti. 90.00. Kamera chiqib ketyapti tepadan va yuzimni olib pastga tushib ketib qoldi uje. Endi buni sinab ko'ramiz. Ochib bo'ldi. Yuz ochish funksiyasidan foydalanmaganlar yaxshi, chunki kamera chiqib tushgungacha sabr chidamaydi. Undan ko'ra tinchgina barmoq izi skaneridan foydalanganlar yaxshi. Shu yuz ochish funksiyasida sal xatolik bor, chunki kamera chiqib sizni yuzingizni ko'rib tushib ketgungacha ma'lum bir vaqt o'tadi va albatta telefonni minusi, chunki hozir odamlar borgan sari sabrsiz bo'lib ketishyapti. O'zimdan kelib chiqib xulosa qilaman albatta. Endi telefonni narx navosiga kelamiz. Telefonni narxi bizani Elmakon do'konimizda. Xo'p, telefonni bahosi 2 million 5000 so'm turibdi Elmakon do'konida. Yana bitta qulaylik, yengillik. Esingizda bo'lsa, oldin telefonni olish uchun, ya'ni variantga, rasrochkaga bo'lib to'lashga sotib olishingiz uchun ishxonadan hujjat talab qilinardi. Hozir bu narsa ham chopildi va faqatgina pasportingiz bilan borasiz, original nus o'zi bilan va 50% to'lov qilsangiz, siz 1 oydan 6 oygacha bo'lgan muddatda telefonni bemalol o'sha joyga o'zidan, o'sha vaqtda o'zida qisqa muddatda sotib olib ketishingiz mumkin. Qolgan summani 6 oy davomida yoki 3, 4, 5 oy davomida bo'lib berishingiz mumkin. Dollarda ham narx ketmoqchi edim, lekin dollar sekund sayin o'zgaryapti. 6700, 6800, uzr, 8600, 8700, 8900, 900000, milliongacha chiqqan degan joylar ham eshitildi. O'shaning uchun dollardan narx ko'rsatmaymiz dollarda. Xo'p, navbat aksiyaga keldi. Endi boyiga videoni boshida va'da qilingan aksiyani aytib o'tmoqchiman. YouTube'ga mana shu telefonni yangisi, ya'ni ochilmagan 64 GB'lik varianti qo'yilgan. YouTube'ga aksiya 31 dekabrgacha davom etadi. Va aksiyada qatnashish shartlari shundan iboratki, birinchi o'rinda kanalga podpiska bo'lishingiz kerak, ya'ni podpiskani yoqishingiz kerak. YouTube kanalda men shu videoda qatnashmoqchiman, shu aksiyada qatnashmoqchiman, g'olib bo'lmoqchiman degan ma'noda komment yozishingiz kerak. Bizani tilkani ko'rib tursizlar, Telegram, Facebook va Instagram sahifamizga obuna bo'lishingiz kerak. Shuni o'zi, ya'ni 5-6 ta knopkani bosish orqali siz mana shunday yaxshi kuchli bo'lgan smartfonni egasiga aylanishingiz mumkin. Aksiyani xolis o'tishiga men o'zim kafolat beraman, ya'ni telefonni albatta o'zimni tanish bilishlarimga berib olmayman amallab va mana shu telefonni yutib olishingiz mumkin aksiyada qatnashib, xudo xolisa. Shuning bilan bizani bugungi videoyimiz tugadi. Keyingi videoda ko'rishguncha, yaxshilik bilan ko'rishguncha, salomat bo'linglar.